Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun mushu pi tortishib qilish va uni bartaraf qilish to'g'risida qisqacha bir leksiya so'zlab o'tmoqchi. Ba'zi qarindoshlar menga ayrim uchur yo'llab mushu pi tortishib qilishni qandoq bartaraf qilg'il bo'ldi deb savol so'ragan edi. Men mushu pi tortishib qilish ahvoli ga duch kelgan ba'zi qarindoshlarninkimi o'rtaq foydalanishi uchun bugun bu qisqa leksiyani so'zlab sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Minglarning diqqat berishni umid qilaman. Pi tortishib qilish ko'pincha kishilarda ko'riladigan bir xil ahvol bo'lib, bu mayli bizningki qo'limizda, bilak, put yoki pochoqlarimizda ko'p ko'riladigan bir hodisa. Uning ichida bo'libmi bak put va pochoqimizda eng ko'p ko'rildi. Normalda bu pi tortishib qilish degan vaqtida mushu bir yoki bir necha muskullarning tuyuqsiz va ixtiyorsiz tortishib qilishni ko'z tutadigan bo'lib, u odatda pochoqning keyni tarafidagi muskullarda ko'p ko'rildi va kechida ko'p yuz beradi. Albatta, bundoq deganlik kunduzda yuz bermaydi yoki pochoqdan boshqa yerda yuz bermaydi deganlik emas, lekin mushu umumyuzlik pi tortishib qilish ahvolining ichida mushu pochoqning keyindagi muskulda ko'rilish bilan kechida yuz berish eng ko'p salmoqni egallaydi. Mana bu soldagi bu rasmdagi ko'rsatilgandagidek shu pi tortishib qilish, ya'ni putiningki pi tortishib qilish bo'lib, kechida uxlayotganda pi tortishib qilishni keltirib chiqardigani mushu rasmda ko'rsatilgan muskullarning yig'ilishidan kelib chiqadi. Odamning pi tortishib qolgan vaqtida, ya'ni pochoqning keynidagi muskullar tortishib qolgan vaqtida pochoq tuyuqsiz qattiq og'riydi. Pochoqning keynida tashdek qattiq muskul to'qimalalarini his qilish yoki ko'rish mumkin. Mana bu rasmdagi sol tarafdagisi mush pochoqning keynidagi muskullar tortishgan vaqtida paydo bo'lgan o'smaga o'xshash mushu yig'ilib qitishib qolgan muskul, ammo o'ng tarafdagisi bo'lsa muskullar tortish orqali terini ichiga tortib kirgizgan. Bu xil ahvol ko'pincha men yuqorida o'tgandagidek kechida yuz beradigan bo'lib, bir necha sekunddan bir necha 10 sekund davom qiladi. Uningdan keyin ko'pincha ahvollarda o'zligidan bo'shashi mumkin. Lekin bu garchi yuz bergan vaqtni qisqa bo'lsa-mu, qattiq og'rish paydo qilganligi uchun kechida biz ushtumtut mush og'riq sababidan uyg'onib ketamiz. Endi ko'pincha ahvollar ustida buningki yuz berish vaqtini qisqa bo'lganligi uchun alohida yomon oqibat keltirmaydi. Shunga alohida andish qilishninki hojati yo'q. Lekin bu pi tortishib qoladigan ahvol qayta ko'rilgan vaqtida andan keyin davom qilgan, andan boshqa davom qilgan vaqt uzargan vaqtida ba'zi yomon oqibatlarni keltirishi mumkin. Bu xil ahvol ostida biz doktorga berib ko'rinishimizga to'g'ri keldi. Lekin ko'pincha ahvollar ostida alohida andish qilishninki hojat yo'q. Pi tortishib qilishninki sabablari, ya'ni nima sababdan bu pi tortishib qilish yuz berdi degan vaqtida buningki sabablari har xil. Men tövəndə buningki muhim sabablarini tövəndagidek 7 xil turga ayırıb chiqdim. Uning birinchisi muskulning jiddiylashishi, muskulning haddidan ziyoda ishlatilishi. Ikkinchisi muskulning uzun vaqt bir xil holatda turishi yoki besilib qolishi. Uchinchisi qon aylanish yaxshi bo'lmaslik, ya'ni muskullarga qon yetishmaslik. To'rtinchisi suvsizlanish, badanda suv kam bo'lish bo'lib, havo issiq ter ko'p chiqqan vaqtida biz yetarlik suv ichmasak, badanda suvsizlanish kam bo'lib, suvsizlanish bo'lib, ya'ni suv yetishmaslik bo'lib, bu pi tortishib qoladigan ahvollarni keltirib chiqarishi mumkin. Beshinchisi nervining besilishi, g'idi qilinishi va yoki zaxmi bo'lishi. Oltinchisi kaliy, kalsiy, magniy qatorliq ba'zi mineral moddalarning kam bo'lishi. Yettinchisi qon besimini,
yoki qondagi kolesterolni töveltadigan ba'zi dorilarning aks ta'siri. Ya'ni bu xil dorilarni bir mezgil iste'mol qilgandan keyin uning aks ta'siri sababidan odamningki piy tortishib qilish ahvoli ko'rildi odamda. Ya'ni bo'lib bak kechida mush pochoqninki keyindagi muskullarning tortishib qilishni shu xil dorilarning aks ta'siri keltirib chiqardi. Undaqda bu piy tortishib qilishning oldini olishda nimalarga diqqat qilish kerak yoki qanday qilgan vaqtida piy tortishib qilishninki oldini olg'ili bo'ldi degan vaqtida bu asosligi shu piy tortishib qilishni keltirib chiqargan sabablarga bog'liq. Ya'ni shu sabablardan saqlangan vaqtimizda biz piy tortishib qilishning oldini ola olamiz. Ya'ni bunday aytgan vaqtida birinchisi muskullarni jiddiyleştirishdan yoki haddidan ziyoda ishlatishdan saqlanish kerak. Ikkinchisi muskullarni uzun vaqt bir xil holatda tutishdan yoki besishdan saqlanish kerak. Uchinchisi qon aylanishini yaxshilash, muskullarni harakat qildirish yoki ugilab turish. To'rtinchisi suvsizlanishdan saqlanish, yetarlik suzliq ichish bo'lib, bak havo issiq ko'p terlagan vaqtida suvni to'liqlab turish kerak. Beshinchisi nervining besilishidan, g'idiqlanishidan yoki zaxmlanishdan saqlanish. Agarda bu xil ahvollar bo'lgan vaqtida uni vaqtida bartaraf qilish kerak. Oltinchisi kaliy, kalsiy, magniy qatorliq mineral moddalarniki badandagi normal miqdoriga kafolat qilish. Agar bu moddalar kam bo'lgan vaqtida uni vaqtida to'liqlab turish kerak. Yettinchisi muskul tortishib qilishni keltirib chiqaradigan. Yuqorida men deb o'tgandagidek dorilarningki aks ta'siridan saqlanish, ya'ni u dorilarni amal bo'lsa ishlatmaslik bo'libmi bak shu qon besimini töveltadigan, qondagi kolesterolni töveltadigan ba'zi dorilarni uzun muddat ishlatishga to'g'ri kelgan vaqtida amal ba uning aks ta'sirida shu piy tortishib qilishni keltirib chiqaradigan ahvol bo'lmagan dorilarni ishlatishga to'g'ri keldi. Biz shu orqali bu piy tortishib qilishningki ko'p qismidan saqlana olishimiz mumkin. Albatta, ba'zi piy tortishib qilishni bir taraf qilishda yoki uning saqlanishda doktorniki konkret ahvolga asosan bergan taklifini anglashga to'g'ri keldi. Lekin ko'pincha ahvollarda agar mushlarga diqqat qilsak, bu piy tortishib qilishdan saqlang'ili bo'ladi. Undaqda bu piy tortishib qilishni bir taraf qilishda nimalarga diqqat qilish kerak, qandaq bir taraf qilish kerak, qandaq davolash kerak degan vaqtida tövanda men faqatla shu oilada qo'llang'ili bo'ladigan ba'zi oddiy usullarni sizlar bilan o'rtoqlashib o'tmoqchi. Bumi asosan shu piy tortishib qilishni keltirib chiqaradigan sabablar bilan moslashgan bo'lib, uning birinchisi muskullarni harakatlantirish va ugilab turish. İkincisi tortishib qolgan muskullarga issiq yoki sovuq o'tkazish. Bu yerda issiq yoki sovuq o'tkazish degan vaqtida bu muskullarning tortishib qilishni keltirib chiqargan sabablarga qarab, ba'zi issiq o'tkazsak, ba'zi sovuq o'tkazishga to'g'ri keldi. Üçüncüsü su ichish. Bo'libmi badanda suvsizlanish bo'lgan vaqtida yetarlik suv ichish. Ya'ni havo issiq, ter ko'p chiqqan vaqtida biz agar vaqtida badandagi yo'qolgan suvlarni to'liqlab turmasak, badanda suv kamlik yoki suvsizlik kelib chiqadi. Bu sababdan piy tortishib qolgan ahvollar ko'rilishi mumkin. To'rtinchisi vitamin kam bo'lsa, bo'libmi ko'p xil vitamin B kam bo'lsa, ularni vaqtida to'liqlab turish kerak. Beşincisi pochoqni egiz ko'tarib, ko'k qon tomiridagi qonning yurakka qaytib kelishini osonlashtirish orqali shu qon aylanishini yaxshilash. Ya'ni biz uzun muddat o'ri turganda yoki o'ltirgan vaqtida putimizdagi shu pochoqlarimizdagi ko'k qon tomiridagi qonlar yurakka qaytib kelishi qiyinlashishi mumkin. Bu xil ahvol ostida u qon tomirlardagi ko'k qon yurakka qaytib kelmasa, u yerga tarkibida oksigen va oziqlik modda mo'l bo'lgan qizil qon tomirining qonlari yaxshi borolmaydi. Shuning bilan bu qon aylanish to'salg'a uchraydi. Shunglashqa biz bo'lib yotgan vaqtida pochoqni egiz ko'tarish orqali ko'k qon tomiridagi qonning yurakka qaytib kelishini osonlashtirsak, shu orqali bu pochoqning qon aylanishini yaxshilig'i bo'ldi. Albatta, harakat qilish orqali pochoqningki qon aylanishini yaxshilash mumkin. Agar oltinchisi, agar kaliy, kalsiy, magniy qatorliq mineral moddalar kam bo'lsa, ularni vaqtida to'liqlab turish kerak. Yuqorqi usullar orqali
bu pi tartışıp qilishni bir taraf qilib bo'lmagan vaqtida yoki bo'lmasa pi tartışıp qilish bek ko'p ko'riladigan ham har qitim ko'rilgan davom qilgan vaqtda uzunga so'zlab ketadigan ahvol bo'lib qolsa zarur bo'lgan vaqtida eng yaxshisi doktorga berib ko'rinib konkret tekshirishlarni ilib berish orqali uning sababini tepib chiqish kerak va shu sababga asosan davolash ilib berish kerak. Bugungi bu pi tartışıp qilish va uni bir taraf qilish to'g'risidagi leksiyani mishad oxirlashtirmoqchi. Hammanglarning diqqat berganinglar ko'pdan ko'p rahmat. Alloh hammanglarni salomat qilsin. Xayr xo'sh, Xudoga omonat. Ko'rishguncha omon bo'linglar.